Bugunda zamonaviy moddiy texnik va o'quv bazasiga ega bo'lgan yangi qurolli kuchlar akademiyasi, Davlat xavfsizlik xizmati va favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyalari faoliyat yuritmoqda. Bu yaxshi, ammo natija qanday? Shavkat Mirziyoyev ushbu akademiyalardan ayrimlarining faoliyati qoniqarli emasligini tanqid ostiga oldi. Eng katta narsa mana bu o'qituvchi kerak. Ilmiy o'qituvchi salohiyati. Agar ilmiy salohiyat bo'lmasa, bugungi taqdirlarda bardosh bera olmaymiz. Ko'rdingizlar nima bo'layapti? Men yana bir marta aytaman, pandemiya o'rgatish kerak emas. Qo'polroq aytganda, kosmos o'rgatish kerak. Nimaga vazirlik namaydi? Nimaga vazirlik ishlari bo'lmaydi? Nimaga prezident emirbeklar maktabiga borib vaqt topadi? Nimaga vazir vaqt topmaydi? Hammalarini mana shunda. Eng kamida boyda bir marta kengashimizda bitta akademiyani faoliyatini tahliliy ko'rib chiqdik. Agar tahlil qilmasa, yopish kerak bu akademiya. Maktab qurish kerak, maktab yetishmaymiz. 2016 yil Turkiyada bo'lsa, men mudofaa vazirligida ishlamaganimda Kattaqo'rg'onga borib ishlamoqchi edim. Kattaqo'rg'on poligoniga borib, hayratda lol qoldimki, mudofaa vazirligi shunday ekanligini men o'zim ham bilmasdim. Aytsamana lol, hayron qoldim bu vaziyat. Askarlarning sharoitini ko'rib, yerdagi vaziyatni ko'rib, Kattaqo'rg'on poligoni. Hozir borib ko'rgan qanday bo'ldi? 5-yanvar kuni qisqa ta'tilga chiqqanini e'lon qilgan O'zbekiston prezidenti 48 soatdan keyin 7-yanvar kuni erta tongda yana ishga chiqdi. Assalomu alaykum, Sherzodxonovich, bitta savolim bor edi. Prezident Shavkat Mirziyoyev oradan 2 kun o'tib, ya'ni 48 soatdan so'ng doimiy ish rejimiga qaytdilar ta'tildan. Ayting, buning sababi nima deydi? Endi men 48 soat demagan bo'lardim. Sababi Qozog'istonda o'sha inqirozli kunlar boshlangandanoq prezidentimiz 3 davlat rahbari bilan birinchi kunlarning o'zidayoq telefon orqali demak bog'landilar va mintaqamizdagi vaziyat, Qozog'istondagi vaziyatni mintaqamizga bo'lgan ta'siri bo'yicha muhokamalar olib bordilar. Qo'shimcha qilib shuni aytishim mumkinki, xalqimizning tinchligi, farovonligi va xavfsizligi prezidentimiz uchun doim birinchi o'rinda turgan va prezidentimiz doimo xalq bilan birgalar. Agar Markaziy Osiyodagi oxirgi yillardagi vaziyatni oladigan bo'lsangiz, hurmatli prezidentimiz oxirgi 4-5 yil ichida ushbu mintaqada xavfsizlik, barqarorlik, yaxshi qo'shnichilik va o'zaro birodarlik rishtalari o'rin topishi uchun tunu kun mehnat qildilar. Bunga butun dunyo guvoh bo'ldi. Prezidentimizni ta'tildan tez qaytishlarining asosiy sabablaridan ham biri bu Qozog'istondagi barqarorlik, tinchlik tarafdori ekanliklari va bu uchun mintaqa va demak xalqaro hamjamiyat bilan barcha harakatlarni birgalikda amalga oshirishga tayyor ekanliklarining bir ifodasidir. Rahmat. Salom.